aziz o'quvchilar biz bugungi darsimizda madaniy o'simliklarning vegetativ ko'payish organlari bilan tanishib o'tamiz madaniy o'simliklarimiz ikki xil usulda ko'payar ekan birinchisi generativ gul meva urug' yordamida ko'payish ikkinchisi vegetativ ildiz poya bark yordamida ko'payish o'simliklarning vegetativ ko'payishiga dehqonlar va bog'bonlar juda katta e'tibor beradilar juda ko'p o'simliklar tugunagi novdasi va barglaridan ko'payadi masalan anjir anor tok terak qoraqat malina jiyda atirgul hamda issiqxonalarda ko'paytiriladigan gullarning aksariyat qismi qalamchalaridan ko'paytiriladi misol tariqasida o'zbekiston respublikasining iqlim sharoitida ko'p o'stiriladigan tok o'simligi kuzda tok kesish vaqtida tayyorlanadi tok qalamchalari qirq besh ellik santimetr uzunlikda bo'ladi ularni bog' bog' bog'lab tuproq ostiga ko'mib qo'yiladi kelgusi yil bahorda esa olib dalalarga ekiladi oddiy sharoitda vegetativ yo'l bilan ko'paymaydigan o'simliklar ham keyingi yillarda issiqxonalarda qalamchasidan ko'paytirilmoqda buning uchun qalamchalarning pastki uchi ma'lum vaqtgacha maxsus biologik faol kimyoviy eritmalarga botirib qo'yiladi so'ngra issiqxonalarda o'stiriladi payvandlash deganda biz avvalambor bir o'simlikning ma'lum bir qismini ikkinchi o'simlikka turli usullar bilan o'rnatishga aytamiz payvandlashning juda ko'p turlari bor misol uchun iskana kurtak va naycha keling aziz o'quvchilar payvandlash turlari bilan tanishib o'tamiz payvand do'st payvand qilish uchun kesib olingan kurtakli qalamcha payvantak payvand qilish uchun u'stirilgan urug' ko'chat iskana payvand asosan erta bahorda daraxtlarda shira harakati yurishidan oldin fevral oyining oxiri aprel oyigacha qilinadi payvand uchun maqsadga muvofiq navdan payvand dustdan yillik novdalar shira harakati boshlanmasdan oldin kesib olinib salqin joyda saqlanadi payvand qilish muddati yetgach qalamchalar kattaroq yoshdagi daraxtlarning shoxlariga yoki tanasiga o'rnatiladi payvand uchun olingan novdalardan ikki uchtadan kurtak qoldirib kesiladi va pastki qismi ponaga o'xshatib kesiladi payvandtak tekis aralanib pona orqali ikki yoki to'rtga ajratiladi tayyor qalamchalar payvantagdagi yoriqlarga po'stlog'i po'stlog'iga tegadigan qilib mahkam o'rnatiladi ponalar olib tashlanib qalamcha o'rnatilgan joyga maxsus mumsimon modda suriladi yoki mustahkam chiptalar bilan bo'ylab qo'yiladi kurtak payvand payvandlash uchun kurtaklari tinim davrida bo'lgan bir yillik quyoshda toblangan novdalar kesib olinadi payvandlash uchun dastlab payvandtak po'stlog'i o'tkir pichoq bilan t -ha harfi shaklida kesiladi ulanadigan kurtak biroz po'stloq va yog'ochligi bilan birga kesib olinadi va payvandtagdagi ochilgan po'stloq orasida joylanadi yuqoridan pastga qarab chipta bilan o'rab bog'lanadi payvand qilingan kurtakning tutgan tutmaganligini olti o'n kunda bilinadi kurtak payvand asosan avgust oyida o'tkaziladi xalqimiz orasida keng ahamiyatga ega bo'lgan qulupnay o'simligi gajjaklari yordamida ko'payadi keling aziz o'quvchilar <laughs> qulupnay o'simligining ko'payishi bilan tanishib o'tamiz qulupnay asosan poyasidan ko'payadi bitta asosiy tubdagi poyalarning sudralib o'sishi hisobiga bir necha tub qulupnay hosil bo'ladi asosiy tubdan o'sib chiqqan sudraluvchi yosh <laughs> poyasi jingalak deyiladi yozda qulay sharoitda jingalakdagi kurtaklardan barg va ildizchali kichik o'simlik tupi rivojlanadi avgust oyidan kelgusi yil bahorda yosh nihollar boshqa joyga o'tkaziladi ayrim o'simliklarimizning piyoz boshi va tugunagi bo'laklarga bo'lingan holda ko'paytiriladi ba'zi bir o'simliklarimiz esa parxesh usulda ko'paytiriladi misol uchun tok atirgul qoraqat bunda novdalar asosiy tubdan ajratilmagan holatda yerga ko'mib qo'yiladi novdalarda ildiz hosil bo'lgandan so'ng esa tubdan ajratilib har biri alohida ekib chiqiladi aziz o'quvchilar madaniy o'simliklarni vegetativ ko'paytirishning ahamiyati shundan iboratki ulardan tez va samarali hosil olish kasalliklarga chidamli bo'lgan yangi navlarni yaratishdan iboratdir biz piyoz boshli o'simliklarimizdan xalq tabobatida ham keng foydalanamiz shuning uchun piyoz yetti dardga niyoz sarimsoq tanimsoq kabi iboralar xalq orasida keng qo'llaniladi